Canım benim. Hammasi joyida. Sardor aka, to'yimizga emas qoldi. Ko'ylak talagani borarmiz balki. Ko'ylakkami? Yur ketik boramiz. Qayer ketyapsiz? Shirinlik keladi. Oldin shirinlik, keyin ko'ylak. Xo'p. Nega kayfiyatingiz yo'q? Yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Aldamang, yaxshiga o'xshamayapsiz-u. Men yaxshiman, ahamiyat bermagin. Shirinlik kechikdimi? İltimos, tezroq berib yuboring shirinlikni. Rosa ham bir. Rostam, Rosa yaxshimisiz? Yaxshiman. Farzand tog'i o'tmasang. Rostmas mana. Ke bolam, yaxshi yotib turdingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ma, choyini ichvagin. Hozir ana asroring kelib seni olib ketib qoladi. Kimdir meni chaqirgandek bo'ldimi? Assalom, yaxshi keldingmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ke, o'tir, choyingni ichvagin. Rahmat onajon, uyda choy ichib keldim. Bugun saat 9 ga majlis etib qo'yganmiz. Borishimiz kerak o'shanga. Voy, to'yni maslahatini qilmaymizmi? To'ydan xavotir olmang. To'yga hamma narsa tayyor. Faqat majlisdan keyin o'zim qarash yoraman. O'rtoq, tur, kiyinib chiq tezroq. Tez bo'l. Unda kech qolib ketmanglar, xo'pmi? Xo'p, qarindoshlar keladi kechqurun. Sen hech narsani o'ylama. Agar xarajatlarni o'ylayotgan bo'lsang, men o'zim ko'taraman. Shahar markazidan to'yxonani gaplashib qo'ydim. San'atkorlar ham tayyor. Iltimos. Iltimos yordam bering. Bolam masrab qolaylik. Jon aka, iltimos sizdan. Yordam, tashlab ketmang. To'yinga hamma san'atkorlarni aytaman. Sen hech narsani o'ylama do'stim, zo'r bo'ladi. Sardor, nima bo'ldi senga? Hammasi joyidami? O'rtoq, qiynaverasan odamni. Tinchlik, hammasi yaxshi. Nimaga qiynaverasan unaqa? Hech tinchlikka o'xshamayapti. Hammasi yaxshi, yetarli hammasi. Qiynama iltimos. Majlisga kechikyapmiz, ketdik, bora qolaylik. Bismillahirrahmanirrahim. Yaxshi dam oldingizmi, oyi? Xudoga shukr. O'zing yaxshimisan? Oyijon. Rahmat, oyijon. Yaxshi dam oldingizmi? Siz yaxshi yotib turdingizmi, kelib boshqa?
O'rganib qoldingizmi uyimizga? Ha, ajon. Ha, o'rganib ketasiz. Ol balam. Oling o'zingiz. Oling. Kelin pasha. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat. Sen ham yaxshi dam oldingmi? Ha, rahmat. Mana. Rahmat. Qo'llaringiz zaf ko'rmasin. Ol. Hozir qo'li kuyadi. Xo'p, oyijon, mana olayapman. Oling. Choydan ich. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Asrorovlar xonadonimi? Ha, shu xonadon. Biz tuman ichki ishlar bo'limidan sizni bezovta qilyapmiz. Kecha kechqurun qo'shningiz 53-chi xonadonda o'g'irlik sodir bo'lgan. Yo'g'i. Agarda birorta shubhali kimsalarni uchratsangiz, bizga murojaat qiling. Xo'p, rahmat. Mana bu hujjatlarni olgin-da. Ey, qormanglar. Mana shuni oladigan bo'lsa, mana shu hujjatda. Ye, assalomu alaykum. Qormasizlar. Bor bo'ling. Kiyo bola. Qalay bo'lyapti? Ha, yaxshi. Zo'r qalaysan? Zo'r o'zing qalay? Ha, uylanish qalay ekan? Mana buni gapini qara. Ha, bu ko'zlaring qizarib ketibdi, kechasi bilan uxlamadingmi? Qo'ysang-chi. Boshlamagin yana. Hozir men hazil qilsam, o'zing uyalib qolasan. Oo. Meni ham tabriklashing mumkin. Ye, yana nimani boshlab yuribdi bu? O'g'illik bo'ldi. Ye, indamaydi ham. Tabriklayman. Umr bilan bergan bo'lsin. Tabrik. Mana bo'lsin. Ilohim, farzand og'ida o'tmasang. Rasmas mana. Mana bu hammaga choyxona. Oo, mayxona. Ishlaringni qilavering. Bollar, bugun choyxona. Men qara, bozorlikni qayerdan qilamiz? Nima qilamiz o'zi? Yonimizda bozor. Ha, shunaqa. Mana. Menga qara, o'rta. Shaxsan o'zim tayyorladim. Hatto yuribsan, biz seni kutib o'tiramiz-ku, Behruz qani. Oshpazlik qilyapti. Ha, shunaqa degin. Hey, uni buni qo'ylaring. Keyingi choyxona kimniki? Kimniki bo'lardi? Albatta Sardorniki. Nimaga meniki? O. Yaqinda bu ham uylangan bo'lsa. Ha, to'g'ri. To'g'ri. Yaqinda ota bo'laman deb turgan bo'lsa. To'g'ri. Demak, choyxona bundan. Olish kerak. Bo'ldi, olamiz. Oldik. Oldik uni. Qani? Sharbatni olish kerak. Yoshlar uchun. Olinglar. Bolla, bolla. Yengisi bor. Eshitasizlarmi? Ha? Bir ayol erini nuqul qarg'agani qarg'agan ekan. Har doim oyoq-qo'li sinsin, yuzi teskari bo'lsin deydi. Ey, o'rta, qo'ygin shu qarg'ish haqidagi latifalaringni. Shu qarg'ish haqida eshitsam bor-u. Ha. Yuraklarim urushib ketadi. Bilmadim nimaga. Ha, mayli. Menga qara, Nodir. Bilsang, agar ayol kishi qarg'isa, yetti pushtinga ham urarkan. Qo'ylaring deyapman-u. Menga qaralaring. Yetti pushti deganingacha yengisi keldi menga. Ha, qani? Bittasini yettinchi pushti bepushtagan. Qo'yilmisan? Ilohim. Farzand og'ida o'tmasang. Rosmasman. Rosmasman. Oyi. Oyi. Ha, o'g'lim. Eson-omon keldingmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsiz. Yaxshimisan, o'g'lim? Keldingiz qani? Ha, salgina mazasi yo'roq edi. Dam oling deb chiqarib yubordim tepaga. Mazasi yo'q deysizmi? Nima uchun mazasi qochib qoldi? Hozir yaqinda. Bo'lmasa menga qarab chiqing. Bo'pti. Sokina. Ha, Sardor aka. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Xotir olmay. Hammasi yaxshi. Nima bo'ldi? Hech qayeringa og'rimayaptimi? Oy, mazasi yo'q deb aytdi. Yo'q, hammasi yaxshi. Yur, tez kiyinib chiqin. Doktorga borib kelaylik. Doktorga borib keldim. Ah, borib keldingmi? Yaxshi. Nima dedi doktor? Doktor aytdiki, eringizga ayting. Yaqinda farzandli bo'lasiz dedi. Yo'g'i? Ha. Ota bo'lar ekanman. Rostdan.
Yaxşı. Yüreğim çıxıb getdi. Oy, mazası oldusa. Ata bolar ekan məni. Ata bolasız. Sevana bolasa. Xudo xohlasa, özüge şükür. Sevgilim bu kunni kuttik uzoq keldi shu kun. Hayajon bosib kecha kechasi tunda yo'q. Qochdi uyqu. Go'yo go'yo yuragim ham shoshilib turayotgandek. Songa songa lahzalarda go'yo vaqtlar to'xtagandek bo'ldi. Sardor aka. Sardor aka. Sardor aka. O'zim o'lib qolaman. Sardor aka. Sardor aka. Sardor aka. Mazam bu yaptı. Hala vaklıydı şekilli. Okula sence canım yat. Sardor aka. Sardor aka durin. Hazır olup kalemem. Çidamıyım an durin. Tıştayım ha? Dur tezden, vıraçke barilik. Yok da yatma, dur. Bugun kechqurun Sardorikida choyxona. Mazza qilar ekanmiz bir choyxonada. Mazza qilib choyxonada yayrab o'tiramiz-da. Sardor? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi do'stim? Ey o'rta. Nima bo'ldi tinchlikmi? Sardor, o'zingga kel. Do'stim, nima bo'ldi? Sardor, qo'rqdingmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Sardor, gapir. Sardor. Yaxshimisan, nima bo'ldi? Gapirsang-chi, o'rtoq. Gapir, do'stim. Ey, bor suv olib kel. Tinchlikmi, gapirsang-chi. Xo'p, hozir. Nima bo'ldi senga o'zi? O'zingga kel. Ey, gapirsang-chi, o'rtoq. Tinchlikmi, og'ayni? O'rtoq, gapir. Bo'ldi, bo'ldi. Olar suvni ich, suvni ich, o'zing yelasan. Ol. Ola qol, do'stim. Bola. Suv ichki. Nima bo'ldi senga? Ha? Tinchlikmi, gapir. Sardor, o'zingga kel. Menga qaralaring, kel ko'taraylik, toza havoga olib chiqamiz. O'rtoq, gapira olmasang-chi, nima bo'lyapti senga? Bo'ldi! Ketar!
Sardor, sen xavotirlanma. Hali hayot oldinda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yana farzandli bo'lasizlar. Hammasiga o'zim aybdor. Sardor o'rtoq bo'ldi, siqilmagin. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Biz ham qarab turmaymiz. Jasur. Men qirg'ish o'g'anman. Yomon qirg'ish o'g'anman. Bu nima deganing? Qanaqa qirg'ish? To'ydan. İki hafta oldin. Bir homilador ayolni urib yuborgandim. Voqea joyida. Qochib ketgan edim. U meni shunaqa yomon qarg'agandi. Meni qarg'ish urdi. O'ylab gapiryapsanmi? Sardor, axir homilador ayolni ham tashlab ketasanmi? Esing joydami? Qo'rqib ketdim. Tushunyapsanmi, qo'rqib ketdim. Nima qilishim kerak edi? Nega savol beraverasan? Nega savol berasan? Qo'rqib ketgan edim. Nima qilishim kerak edi? Ikki haftadan keyin to'yim bo'lish kerak edi. Xohlasang borib sotlaring meni. Tushimda ham tinchlik yo'q. Oldimdan chiqaveradi, quloqimga ovozi kelaveradi, ovozi kelaveradi quloqimga. Qarg'ayveradi, meni qarg'ayveradi, nima qilay? To'g'ri, hammasi yaxshi bo'ladi, bo'ldi. Sen siqilavermagin, hammasi yaxshi bo'ladi hali. Ko'rmagandek bo'lib ketdi. Bo'ldi, qo'y, siqilma do'stim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga qara, o'rtoq. Sen hozir uyinga borib yaxshilab dam olgin. Keyin yana bafurji ishxonada gaplashamiz. Ha, to'g'ri, qo'y meni. Xo'pmi? Bora qo'y. O'zingni bos. Qo'y, o'rtoq. Qo'y, siqilma. Bo'pti. Yaxshi bo'ldi. Yetib chiqdik. Sizlarning ketdik. Yur. Nega bunaqa bo'layotgan ekan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldim o'g'lim. Tinchlik moyi. O'zingiz ovqat qilyapsiz. Kelin poshani onasi kelib, qizimga yaxshi qaramabsizlar, yarimta bo'lib qopti deb olib ketib qoldi uyiga. Nimaga? Qayerga olib ketadi, nimaga olib ketadi? Qayerga olib ketardi? Uyiga de. Qo'y, o'g'lim. Yalinma o'shanga. Qandoq ketgan bo'lsa, o'shanda o'zi qaytib keladi. Hey, hey, borma deyapman senga. Borma. A, ovqatlanmading-ku. Ey xudoyim, ey. Oyjon. Men sokinani olib ketgani keldim. Nima uchun olib ketmoqchisiz? Olib ketib, qizimga yana azob berish uchunmi? Aytgani deya, qizim, ahvolim yaxshi emas, oyi deb. Men o'lgur e'tibor bermabman. Oyjon. Siz umuman noto'g'ri tushunyapsiz. Sokinaga hech kim qattiq gapirmaydi. Axir bu taqdir-ku. Xudo xohlasa hali yana farzandli bo'lamiz. Yo'q. Men qizimni u xonadonga boshqa jo'natmayman. Axir peshanamda o'zi bittagina qizim bo'lsa, u ham u yerda yig'lab azob tortsa, men bu yerda qanaqa qipchi deyman, a? Sokina. Ketasanmi yo'qmi? Bilib qo'ygin, agar hozir ketmasang men bilan, boshqa umuman qaytib kelmayman. Ko'rdingizmi? Qizim hech qayoqqa ketmaydi. Bo'ldi, bir adabini yesin. Halichi o'zini ayblarini tushunib, yana keladi oldinga kechirim so'rab. Yig'lama, asal qizim. O'zim o'rgilay sendan, jonim meni. Ilohim, farzandi xudo otmasang, rosmasman, rosmasman.
Okutuyor sen bölerdi. Kordum tok. Karakasik tok buladı. A? Oye. İltimas, yalnız kaldırayım. Gitse keter. Çünkü şunçı köyüne sen mi? A? Dünyada kız zatı kurup kaptı mı? Eğer istesen, ben seni zor eden, ona sopma kendinden uzma bir hemen. Kançalar asan sözler ha. Meyla, ben çıkayım. Can balam, bana kuturma gün. Dur. Ah, dur sen çub balam. Yür, dur. Ay. İltimas. Hopta. Sıkılma. Sen amına koturma gün. Лучше другой возьмем. Мандарин возьми. Давай лучше яблоко. Может быть, все они хорошие. Яблоко возьмем. Смотри. Да. Она чуть-чуть помягче. Ну да, да. Вот это тоже. Возьмем. Блязами, ты что, то ли я ваш кирил? Все нормально. Давай красный. Вот это возьмем. Смотри, все свежие. Возьмем. Да. Нам он что было, Рахамаса, кичкина? Қарасаң кім? Осай қолайлы. Аха. Мейвалар шу ерде екен. Орамоқчымсың? Мен сілеге нима қылмақсың? А, янамы? Бүгін мен сілеге анық ораш бойынша мастер-классы зорын өресің. Қойсаң шу орта. Нима болғанын? Оқшиды бұл сафар. Мархамат, бар. Қаны барыңчы, барыңчы. Бір көрейлікші махаратыңызды. Аз көреміз нима қылар екен. Ассаламу алейкум. Девушки. Меня зовут Шахрухан. Это вы виноград любите, да? Виноград, вот это, красный маленький. Любите, да? Да, да. Если вы хотите, я вам просто, вот просто подарю. Ой, спасибо. Амалли Абдулла, видите, узнали? Если вы хотите, да, вот просто, нет, вот просто хотите, да? Не надо. Просто подарю. Отдам, с челяком отдам. Спасибо. Пока ты себе перезвонил, манга, это позвонил. Ана, Pulling bo, masal makalar din garo oyun dediler mi? Bopte. Hayır, bana hoş olsun şey getirin. Etiyes bo. Böyle koydu kamasını. Ne bakarası? Bopte, ketti. Ana, ana yende mazda. Kiç bol ya. Ye. Oturam. Ana, ma diyorsan yende. Orta, sakin ayo. Kani? Rahmat. Ya, o mas benim çoğu. Bu buluşu mümkün mas. Rahmat. Ayo, ada şey yapsan. Sakin ay. O mas, o mas. Sakin ay mas. O'xshab ketdi. Ayyo, o'xshab ketdi. To'g'rimi? O'zing bos. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos. O'mas dedim, ku senga. Och. Bo'ldi, o'zingni bos. O'rtoq, sen o'tirgin. O'tir. O'tir, o'tir. Och. O'tir, o'tir. Ketdik. Ey, cholni ko'rib odam deb o'rasanmi? O'xshagandi. Odam-odamga o'xshaydi. Bola san o'zi. Ey, yure. Ara tushib ketyapti. Ey, sokin emas, o'rtoq. Ey, sokin emas, o'rtoq, sokin emas. O'tir deyapman-ku. O'tir.
o'tir, o'sha yerda o'zing aytding-ku. O'tir, yo'q eshikni. Toba. Eshik qani endi? Sardor, bo'ldi endi o'rtoq. O'zingni bos. Qanaqa bo'lsam bosaman. Xotinim bo'lsa ham bemalol yuribdi. Hali ajrashishga ham ulgurmaganmiz, bilasanmi? Men ham hayronman. Qo'y siqilma. Endi nima qilmoqchisan? Ajrashaman. To'g'ri qilasan. Mayli, qo'y siqilma. Yur ovqatlanamiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, shu bo'zlar. Hamma tayyormi? Tayyor bo'lsanglar, behruz, ovqatni olib kelsang-chi. Ovqatni qo'ylaring. Hammasi yaxshi-yu. Baliqchalar yetishmayapti. Baliqchalar. Ko'zlarimga tor bo'ldi bu dunyo. Orzular armon emasdi ro'yo. Xuddi meni sevmagandek go'yo. Ketmoqdasan bir so'z demay eyo. Ko'zlarimga tor bo'ldi bu dunyo. Orzular armon emasdi ro'yo. Xuddi meni sevmagandek go'yo. Ketmoqdasan bir so'z demay eyo. Muhtamam oh hayot yo'llarimda bo'lmaysan hamroh chekinishga majburman men nogoh bu zumdan uzun tunlarim guvoh qanchalar mazumman chekmoqdaman oh yana yig'lab o'tiribsanmi qizim oy bu hayot shunaqa sen o'ylaganchalik oson emas Hali sen albatta baxtli bo'lasan qizim. Bu kunlar ham o'tib ketadi. Balki Sardor akamga yana bir bor imkon berarmiz. Mana ko'rasan. Yaqinda yana keladi kechirim so'ragan. Hali yarashib ketasizlar. Faqat ozgina sabrliroq bo'l qizim. Sabrni tagi oltin. Jonim bola. Yig'lamagin, xo'p. O'zim o'rgilay. Alo. Do'stim? Ha, Behruz. Kelyapsanmi? Hamkorlar kutib qoldi. Ha, boryapman. Mashinam yo'lda buzilib qoldi. Bo'la qol, do'stim. Taksida bo'lsa ham yetib kelgin. Kech bo'lyapti. Boryapman hozir. Boraman o'rta. Xo'p, bo'pti. Qayerga borasiz? Yaxshimisiz? Beruniy metroga. Xo'p, o'tiring. Mashinani juda ham yaxshi boshqarar ekansiz. Rahmat. 3 yildan beri haydayman. Nimaga bu kasbni tanladingiz? Qiz bola bo'lib demoqchimisiz? Tushundingiz. Kasbni og'ir yengili bo'lmaydi. Mm. Eng asosiysi halol mehnat. To'g'ri. Ismingiz nima yaxshi qiz? Sizdan 10 ming bo'ldi. Tushishingiz mumkin.
Rahmat. Bu mana raqamim. Taksi kerak bo'lib qolsa, qo'ng'iroq qilasiz. Yo'q, rahmat. O'rtoq, yaxshi o'tiribsiz. Mana o'rtoq kalit. Yangidek bo'ldi. Akkumulyator eskirib qopti. Shuni yangilab qo'ydik mana. Rahmat o'rtoq. Yaxshi ham sen borsan. Qizmaydi. Shu hisob ishini oxirgacha qilib qo'ygin. Iltimosim bor edi. Buyuring, xo'jayin. Kuldirmasang chup aytdi. Shundoq uyga borib qo'ygin. Iltimos sendan. Yo, ha? Metroda ketmoqchimisan? Xazlashmasang-chi. Yo'q. Bir uchrashuvim bor. Ekstreni, keyin aytaman. Bo'ldi, bajaramiz. Ey, gap yo'q senga. Mayli, sen bor. Sardor, mana bu hujjatlarni ko'rib chiqishimiz kerak. Shunga ko'zdan kechirib. Vaqti bemahal kelasan da og'ayni har doim. Ish vaqti qanday qilib vaqti bemahal bo'lish mumkin? Bu hujjatlarni men kecha so'ragandim o'zi. Ha, ha, ha. Shunda o'zing yaxshilab ko'rib chiqding. Bo'ldi, bo'ldi, o'rtoq, sen xavotir olmagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Ishonaman senga. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'rtoq. Iltimos. Xo'p, mayli. O'zlaring bu yog'ini bitirib qo'yinglar. Uzr aming bor. Mayli, mayli. Bormasam bo'lmaydi. Bor. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ey, qo'yaversang-chi, ko'p narsa bilsang, tez qaraysan. Qani, nima bu o'zi? Alo. Yaxshimisiz? Toshkent gullari do'koni yoniga taksi chaqirmoqchi edim. Ha? Shu yerda bo'laman. Xo'p. Xo'p. Yaxshi. Ha, gulli yigit? Menmi? Ha, siz. Taksi chaqirganmidingiz? Yo'q. Menga 10 minut oldin qo'ng'iroq qildingiz-ku? Hazırlaşmayın. Nega hazırlaşmayın? Çağırganım yok. Çünarli. Oy, hazır, hazır. Hazırlaştım. Bu sizge. Menge? Ha, sizge? Ne menge? Oza şunçaki. Yok menge, bu sataşı var şimdi. Yo, yo, yo. Çırali eken. Shirin, qornim juda ham och. Biror joyga borsak bo'lardi. Shunisi yetmay turdi. Mayli bo'lmasa, vaqtingiz olgan bo'lsam tushishim mumkin. Voy, bo'ldi, xo'p, boramiz. A, bunisi boshqa. Ketdik bo'lmasa. Mana bu yerga qo'yamiz. Ketdik. Ketdik. Xabaringla tashlama nazar, samimiydir mehrim senga, gumonlaring mani bag'rimni ezar, ozor etmagin pok sevgimga, behuda izlama o'zingcha mendan, qidirsang ham ayb topmaysan, ber imkon bar bora mehr bilan, to'yib to'yib seni erkalayman, toki bu qalbim to'la, gumonlarim osmonga yetguncha, qalbimning tubida otdilar quvonchlar, ichimga sig'masdan Şeran sözler Aslanım sen Samanım anı şekerim sen Samanım anı hayatım sen Mekrim oğlum canım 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 Kim uçun kim sabab Minden vazgeçtin Ya bo'lmasa kimlarga meni almashding Bilib qo'y lekin xatoga yo'l qo'yding Qo'lingdagi baxtingni o'zing boy berding Endi men senga qaytmayman vaqti kelsa ham Afsuslaring menga qaytarsa ham Ayriliq og'ir bo'lsa ham G'ururim yo'q qo'ymas hech Endi qaroringa men qarshi bormayman Qaytishing Hey
Şirin, bana tanışkanımız gibi iki ay oldu. Eğer yok demesin, turmuş korsak. Ne deysen şunge? Aldın ki hayatımdan haberin var. Haberim var. Lekin hali to'y qilishga tayyormasmiz. Oyimning mazasi yo'q. Akalarim Moskvaga olib ketishgan. Men ham ishlab pul topishim kerak, ularga yordam berganim. Shunaqa gaplar degan. Lekin sen u yoqni o'ylama. Hamma narsani o'zim olib beraman. Bilmasam, ochiq nima deishga ham hayronman. Lekin mayli siz nima desiz shu. Agar qarshi bo'lmasang ixchamgina to'y qilsak. Dabdabaga toqatim yo'q. Men ham qarshiman. Kichkina o'tirish qilsa bo'ladi. Men dugonalarimmi, siz o'rtalaringizni chaqirasiz, shunaqa qilamiz, xo'p? Ha. Aytgancha. Hozir ozgina sabr qilamiz. Sokina bilan ajrashganimdan keyin zakistan o'tamiz, xo'p? Xo'p. Meni tushunganingiz uchun rahmat. Oyi. Tepadaman, tepada. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom, bolajonim. Yaxshi kelding. Rahmat. Ha, nima gaplar? Shu desiz, oyijon. Uylanmoqchiman. Yana mi? Yana, oyijon. Xo'sh. Oğlum, ne madde bu eleysiz? Toyunu İtalya'da kılamız mı? Yok ki Paris'da mı? Aycan, ben ciddi yapayım ben. Ülenmek için ben. Menge karay. Bak böyle, hazırlaşma onayı bilen. Hali sakinle bilen acıraşkeni yok mu? Acıraşmayken bulsam, acıraşamam de. Ya asan bopti de acırışam ha. Hey. Nenge kara? Kim gibi uylamakçısı? Bir de kız gibi oyecan. Çünüp durup ben. Kana kız iken o? Adı kız oyecan. İsmi Şirin. Ha. Siz Farhat mısınız? Tahminen şuna kadar. Nima ish qilar ekan u? Kirakash. Iyi. Kirakash. Ishni yib qo'ydim bo'lib. Ha, uni qizlar so'kinadigan qo'pol. Uni qizlik qoptimi? Oyjon, qayerga yozib qo'yibdi? Qizlar kirakashlik qilmasin deb. Nima qipti kirakash bo'lsa? U qizni ko'ring. Rosa chiroyli, aqlli. Shunaqa biram nozik, shunaqa yoqadi, ko'rsangiz. Nima balo? Darro yurakdan uribdi-da, a? Oyjon, xolas, meni qarorim qat'iy. Ay xudoyim. Nima ham qilardim? Der manzilini. O'zim oyjonimdan. Voy voy, ey dumbog'im meni, ey dumbog'im. Ay, yarashganingizni qarang ya, bu uylarga yarashganingizni. Ay, bu uylaringizdan yoqyaptimi uyimiz? Ay, o'rgilib ketay. Ha, endi Shirinjon kelin. Yo'q, siz menga kelin emas. Siz meni qizimsiz. Mana shu xonadonni sizga topshirdim. Shu uyni bekasi bilib o'tiring, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Men bugun Xolesga ketyapman. Sizlar bemalol ikkalovinglar o'g'lim bilan shu xonadonni qo'riqlab o'tiringlar. Xo'p bo'ladi, oyijon. Voy, o'rgilib ketay sizdan. Shirinjon, qizim. Faqat sizdan bir iltimos. Shu o'g'limga shirin-shirin ovqatlar qiling-u, lekin o'tmishini eslatmang. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Men zinqillab borib, Xolayskida bir ikki kun turib kelaman. Xo'p? Xo'p bo'ladi. Ketyapsizlarmi? Shirin.
Sen yaxshi o'tirgin. Men oyimlarni shunda Chinozga tashlaymanda, keyin o'zim ishimga o'tib ketaman, xo'p? Xo'p bo'ladi. Qizim, sizni Xudoga topshirdim. Uyni esa sizga topshirdim. Esanamon, uyni to'zmasdan o'tiringlar. Ilohomin. Alloh akbar. Xo'pmi qizim? Xo'p bo'ladi, yaxshi boring. Xolajoningiz salom etdi. Yaxshi qoling. Mayli, yaxshi o'tiring, kelin. Xo'p. Chiqmay qo'yur, yaxshi o'tirgin. Bo'pti, yaxshi boringlar. Alo. Eshitaman. Sherzod, obyekt tayyor. Tushunarli. Peşerem kursa bu kelinime sofrayken o. Vay kelinmez peşerem kursan. Peşerem kursan. Serdar sıkılmayın orta. Sıkılmayın. Sen katten böyle oturup sen buna kabul işin. Topamız topamız. Topamız. Hayırdan bu sen topamız. Şimdi odam mı olası hem içine bölerken? Cim Tursin. İşi yetmedi onu. Buldu Cim Tursin. Cimden kore. Keçiresiz. Asrarov. Aylo, sizlarga gaplashib olinglar. Yur, yur. Aha, xo'p. Ketdik. Ko'p gap. Sizga bir ikkita savollarim bor edi. Aha. Ayolingiz bu yerda ijarada turar ekan. 2 haftadan buyon u yerda turmas ekan. O'z uylanganimga ham 2 hafta bo'lganda. Ayolingizni birorta tanishi yoki manzilini bersangiz, biz qidirib topishamiz. Essiz, shuncha qimmat mebel. Mebel italyancha. Televizor ham yaxshi edi. O'sha televizorni men sovg'a qilgandim. Essiz. To'g'ri aytasan. Bolla, unimini qo'yinglar-yu, o'g'ri hisoblay ekan. Qich bo'lmasa, chelin tashab ketdim. Jinnimisan? Nimalar deyapsan? Ey kulasan, jinnimisan? Hop, kalling bormi? Bor, undan ko'ra bir piyola choy olib chiq. A men choy olib kelishga olib kelaman. Ish qilib o'g'ri pelalarni ham sog' qoldirganmikan? Kulmalaring. Kulma. Qarab turibdi-yu Sardor. Iltimos. Xo'p. It vafo, xotin jafo. Ha, to'g'ri. Erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deb bekorga aytishmagan. Bu ham to'g'ri. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma. O'tda bo'l, cho'tda bo'l, payshanba kuni uyda bo'l. Qarayapti, qarayapti. Tur, bor yoq. To'xta, to'xta, o'rta. Chireni ham olaylik. Buni ham yana bu kim o'g'li kelmasin. Yuri, jinnimi bu? Ayolingizni birorta tanishi yoki manzilini bersangiz, biz qidir topishga harakat qilamiz. Bola. Ko'p ham siqilavermagin. Bu mol davlat, zebigardon, hammasi topiladi. Bular hammasi meni bosh ko'zimdan sadaqa. Men uchun sen sog' omon yursang bo'ldi bolam. Oyijon, meni kechiring. Sizga ham ko'p tashvishga soldim. Meni deb shuncha qimmatbaho narsalar, buvimdan qolgan taqinchoqlar, hammasi shuncha narsa yo'q bo'lib ketdi. Qo'ysang-chi, eslama. O'g'lim, bular hammasi o'tkinchi narsalar. Topiladi. Faqat boshimiz omon bo'lsa bo'ldi, bolam. Men uchun sen sog' salomat bo'lib kulib yursang bo'ldi. Qolgan hammasi o'tkinchi topiladi.
Fakat senden bir iltimos. Kelinim Sokina bilen yarış bugün. Hop mu? A? Hammasi yaxshi bo'ladi. Fakat siz qilmay iltimos. Siz sog'ligingiz kerak menga. Bilaman, bolam. İlohim aytgan ikisin. Sokina. Yaxshimisan? Nimaga keldingiz? Meni eshitgin. Nima eshitdi? Ustimga uylanganingizmi? Balki baxtlidirsiz. Homiladordir-a? Qo'ysang shuni, Sokina. Men faqat seni. Haytgancha, ana kuni bozorda ko'rgan yigitingiz meni akam bo'ladi. Aytgandim-u sizga akam chetelib ketganda. Sizga o'xshagan nomard inson emasmi? Sokina. Qalaysizlar? Og'ayni zo'r joyiga kelasan-da. Mazza qilib ishlatgan joyiga kelasan. Rasvo qilding. Nega bitta o'zingsan? Behruz Sardor nega kelishmadi? Behruz bilan qo'ng'iroqlashdim. Hozir u yo'lda kelyapti. Sardor menimcha kelmasa kerak. Ye? Tinchlikmi? Sardorga nima qildi? U haliyam Sokinani sevadi. Sokina bilan yo'lini qilib gaplashmasak bo'lmaydi. Ha, shunaqa bo'lishini bilardim. Mayli. Menda bir fikir bor. Qanaqa fikr? Hammayli Behruz kelsin, keyin aytib beraman. Ey, o'zini qur. Behruz, hozir mendan bo'shasin, mikrofonni beraman. Qo'y, shunday desa. Yuragimni har bir zarbasiz deb, nasablarni tebrib ketdi. Omon birashib bo'lasan, ey? Kichkintoyim meni. Ha, opa, men bo'lmasa ketdim. Bugun mashg'ulotlarim bor edi. Siz ham kelib turing. Ketasizu qaytib kelmaysiz. Xo'p, kelib turaman. Xo'p, bo'lmasa men ketdim. Xo'p, yaxshi etval. Buram shu xey o'g'lingiz, oyjon. Buncha shuq quyilib qolar. Bolalar, mana shu do'konda Sokina ishlaydi. Kimdir vaziyatni bilish uchun kirib chiqish kerak. Ha, shunaqa degan. Ey, sen kirib chiqsang bo'lmaydimi? Nima? Yana menmi? O'zi mensiz, ikkala uylari ham umuman ishingiz bitmaydi, bilasizmi? Bo'pti. Bor. Qarab turgan. Shuni ham eplolmaydi hozir. Ha, amallar. Ha, bilganini qilib chiqsin. Bir gap bo'lar o'zi. Voy, assalomu alaykum. Salom. Qalaysiz, charchamayapsizmi? Qaysi shamol o'chirdi? Shu do'konda ishlaysizmi? Ha. Chiroyli joy ekan. Haligi keliningizga gul olgani kelgandim. Shunga tanlamayotgandim. Qanaqa gullarni yaxshi ko'radilar? To'g'risi, gullarni farqiga umuman bormayman. Xo'p, bizda hozir turli xil gullar bor. To'g'risi, asrorni sizda gapi bor edi. Behruz aka. İltimos, Sardor bilan meni yarashtirishga harakat qilmang. Yo'q, shunchaki jiddiyroq gapi bor edi-da. Men esa unda gapim yo'q. Kechirasiz. Mayli, uzr. Qara, mana bundan nechta edi? Bilasanmi, o'rtoq, o'zi mana shu Sardorni biror yo'lni topib yarashtirib qo'yishimiz kerak-da. Bunaqa yuraverish yaxshi emas. Ha, to'g'ri. Mana keldi. Yaxshi. Bu yerdan surib qolganimiz yaxshi. Tushunarli. Men senga aytgandim, hech narsani eplolmaydi dedi. Bo'pti, nima qilasiz? Siz qilmalaring. Menda yana bitta qoya bor. Zo'r.
Anak. Yes, anak bayayını. Kurdik bayalarını. İşansalarını ince. Rano. Eşitaman Sardor Qodirovich. Rano xon. Menga Asrorni chaqirib bering. Ularning biroz toblari yo'q ekan, shuning uchun kelmadi. Ha, yaxshi, mayli. Unda Behruz chaqirib bering iltimos. Ular ham kelmadilar, qo'ng'iroq qilib betobligini aytib qo'ydilar. O'zi bu ishxonada biror sog' inson bormi? Bo'pti, boring, ishingizni qiling. Xo'p, bo'ladi. Sokina. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Sokina, bir daqiqaga mumkinmi sizni? Yashimisiz? Rahmat, yaxshi. Uzr, vaqtim yo'qroq edi. Iltimos, meni tinch qo'ying. Sokina, bir daqiqa. Alo. Ha, men Asrorman. Nima? Nima bo'ldi Sardorga? Tinchlikmi? Hozir yetib boraman. Nima bo'pti, tinchlikmi? Sardor avtohalokatga uchrabdi. Hozir shifoxonada ekan. Nima? Qaysi shifoxonada? Yuring, yuring men bilan. Sardor, Sardor, tur, tur ketish kerak. Tur. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Asrorni shifoxonaga olib ketishdi. Tezroq bormasak bo'lmaydi. Qachon? Kim olib ketdi? O'zim ham yaxshi bilmayman. Tur, tur, o'tirmangin, bo'l-bo'l tez. Sardor aka? Sokina. Yaxshimisiz? Sen bu yerda nima qilyapsan? Nima kerak bor edi yolg'on gapirib? O'zingizlarni kim deb o'ylayapsizlar? Yolg'on gapirib charchamadinglarmi? Aslo kechirmayman. Mana shu o'rtoqlaringiz ham birgalikda qilgan ishlaringiz uchun ham kechirmayman. Sokina. Sokina. Sardor, haliga biz Sardor. Sardor, shoshma. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'rtoq. Kechirasiz, qarab olasizmi? Assalomu alaykum. Kechirasiz, bizning ish vaqtimiz tugadi. Men sizga ish vaqtingiz tugadimi, tugamadimi deb so'rayotganim yo'q. Menga menyuni bering. Siz meni noto'g'ri tushundingiz shekilli. Biz kafeni yopishimiz kerak. Men senga menyuni olib ketdim. Nima gap? Tinchlikmi? Sen ketaver. Tushunmadim. Siz kimsiz o'zi? Men shu kafeni xo'jayini bo'laman. Xo'sh, nima qilish kerak kafeni xo'jayini bo'lsangiz? Qarsa ichalib gul berish kerakmi sizga? Men sizni tanigandekman. Darro. Qayerdan tanib qoldingiz? Esizda bo'lsa, bundan 2 yil oldin bir homilador ayolni mashinangizda urib qochib ketgandingiz. Esizdami? O'sha ayol esizdami? O'sha ayol. Men. Siz. Ilohim. Farzand dog'i o'tmasang. Rosmasman. Rosmasman. Siz... Ha, men. Opa, meni kechiring. Oldingizda gunohkorman. Men o'zimga yetarli hamma jazoimni oldim. Meni kechiring, faqat iltimos. Oldingizda juda ham gunohkorman. Men allaqachon hammasini unutib o'lgandim. Tasodifan sizni ko'rib qolib, yodimga tushdi. Yaxshi ham baxtimga o'shanda
yana bitta mashina chiqib menga yordam berib kasalxonaga olib borishganda hayotimni saqlab qolishdi. Xaliga bolaga bolam nima qildi bolaga? Bolam yaxshi xudoga shukr. Enagasi bilan birga. Yaxshi. Xudoga shukr. Endi kechirasiz. Ish vaqtimiz tugadi. Meni kechiring faqat. Meni kechirsangiz bo'ldi faqat. Boshqa hech narsa kerak emas. Hammasi joyida. Men sizni allaqachon kechirganman. Eng muhimi xatoyingizni tushunib yetibsiz. Gunohingizni anglabsiz. Shuni o'zi katta gap. Uzr. Ish vaqtimiz tugadi. Sog' bo'ling. Rahmat sizga opa. Ajoyib yaxshi o'tiribsizmi? Ko'chada ishlarim bordi, shunda o'tib keling. Bo'lam. Seni yolg'izlab qolding shekilli, a? Balki yo'q oyi. Uylanmayman boshqa. Men ham senga uylangin deyotganim yo'q-ku. Balki Sokinani o'zimiz borib olib kelarmiz, a? O'shanda biroz shoshqaloqlik qilib qaror chiqargan ekanmiz. Bir ikki marta borganimda Sokinani oldimga solib olib kelgan bo'lardim. Kerak emas oyi shu. Voy. Ha? Voy. Yura qo'qqiz. Voy qudajon. Assalomu alaykum qudajon. Yaxshimisiz? Voy o'rgilib ketayapsizdan. Yaxshimisiz? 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 Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz ajon. O'rgilib ketay. Qudajon. Mana bitta yomoningizni oldimga solib olib keldim. Voy qo'ysangiz chiqdi. Endi bu yog'iga o'zingiz tarbiyalab olasiz. Nega unaqa deysiz qudajon? Axir Sokinaxon o'zimi qizim-ku, kelin emas, o'zimi qizim, o'rgilib ketay. O'sha kuni Sardarjon bilan oralarida ozgina tushunmovchilik bo'lgan ekan. Endi xudo, hammamiz ham yanishdik. Ha? Ha. Uzr oyijon. O'zimni bolam deb yaxshi ko'raman. O'rgilib ketay. Yuringlar. Rosa charchating-ku, o'zing chiqib kela qol. Seni shu yerda kutib turaman. Ana bu tomonda bir kafe bor ekan, hamma yoq kafdek ko'rinib turadi. Qayerda? Shuni orqasidami? Ha, ana ujada ekan. Ko'rmay ketsa gunoh bo'lar? Ha, mozor uchun yaxshi joy ekan. Inson sal bo'lsa ham ishdan chalg'ish kerak-ku. E'tibor beryapman, kechadan beri qo'lingizdan telefon tushmaydi, doktor bey. Jam, yana aytdingmi? Bo'pti, bo'pti, tavba qildim. Shunchaki dam olish kunlarida sal hayotdan nari olish kerak-da, demoqchi edim. Yo'qmi, ishtaha? Bu faqat meni qo'limda. Oy eshitib qoladilar. Bemorlarning birovi insult, boshqasi. Ularni operatsiyaga tayyorlash uchun kutish kerak bo'ladi. Men to'xtatsam kimningdir hayoti to'xtaydi. Menga qani? Menda g'irt bekorchi. Shunaqasi ham bo'ladimi? Rasmga tushirishga urinsang shu lahzani ko'rasan. Hozir hammaning qo'lida telefon. Instagram'da bo'pti. Suratga olishadi. Hamma suratkash bo'lib ketgan. Atrofga nazar soladigan odam ekan. Bitta men ham, bitta. Xo'p. Bitta bo'lsa mayli. Shu yer bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmat. Get to it.
marhamat xonimi janoblar e'tiborni mana bu suratga qarataman. Juda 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 nafosatga to'la manzara zara rangi rangingiga bo'ylar yarashgan rostdan haqiqiy tabiiy bebaho estalik betakror g'animat ne'mat yoshlik internet chatda Bekordan bekorga boy verme kaytmas yoshlik Bebaho estalik betakror g'animat ne'mat yoshlik